Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Sizlar bilan onlayn tarzda darsimizda ipakchilik ta'lim yo'nalishining 3-chi bosqich talabalarini ishchi kasbini egallash fanidan mavzular. Qadrli talabalar, bugungi darsimizning mavzusi jonlangan qurtlarni tortish va tarqatish mavzusida olib boriladi. O'tgan darsimizda ma'lumki, biz ipak qurtini jonlantirishda inkubatoriyani tanlash, uni tashkil etish, umuman olganda qurtxonalarni tarqatish kabi masalalar bilan siz bilan suhbatlashamiz. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumiz bo'yicha ikkita reja belgilab olganmiz. Birinchi rejamiz bo'yicha inkubatoriyada urug'ni jonlantirish va nazorat tortish. Ikkinchi rejamiz esa jonlangan qurtlarni tortish va tarqatish mavzusida olib boramiz. Demak, birinchi rejamiz bo'yicha gapirib o'tadigan bo'lsak, bir narsani alohida ta'kidlab o'tish kerak, hurmatli talabalar. Ipakchilik sohasi bilasizki, 1930-yildan buyon bizda tarmoq, ya'ni alohida bir tarmoq sifatida davlatimiz tomonidan mamlakatimizda ipak qurti yetishtirib kelinadi sanoat miqyosida. Demak, mana shu yillar davomida ipakchilikda olib borilgan ilmiy tadqiqotlar natijasida 1950 yilga qadar bir quti urug' 27 gram qilib belgilangan va undan jonlanib chiqadigan qurt 19 gram tashkil etilgan. Bunday xulosaga qanday kelingan? Ya'ni 100 gram urug'dan demak 70 foizi demak ipak qurtini tashkil etgan bo'lsa, qolgan 30 foizini tuxum po'chog'i, demak hali jonlanmay qolgan urug'lar va tuxumda namlikning miqdori kabi ko'rsatkichlar egallagan. 1950 yillarda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bir narsani alohida aytib o'tishim kerak. O'sha paytda 27 gram urug'dan ham 19 gram qurt jonlanib chiqqanligini sizga alohida aytib o'tmoqchiman. Bu yerda mana aytib o'tyapmizki, ifodani eslab qolishingiz kerak. J jonlangan qurtlarning miqdori, D urug'larning massasi, S esa urug'dan chiqqan qurtlarning miqdori bilan belgilab berilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu joyda demak ipak qurtlari 27 gram bo'lgan paytda ham 1950 yilda 70% agar jonlanib, ya'ni qurt tashkil etadigan bo'lsa urug'ni, demak qariyb 19 gram ipak qurt, ya'ni 18.9 gram qurt jonlanib chiqqan 100 gram 27 gram urug'dan. Ya'ni 70%. Endi buni o'rtacha qilib 19 qilib belgilab berilgan. Lekin bugungi kunga kelib, ya'ni 1960 yildan buyon, ya'ni ipakchilik sohasida o'zgarishlar ro'y berib, bir quti urug'ni biz 29 gram qilib belgilab olganmiz. Demak, 29 gram urug'da bugungi kunda ham biz 19 gram qurt jonlanib chiqadi belgilab beriladi fermer xo'jaliklariga. Xo'sh, bu xulosaga qanday keladi? Demak, 29 gram urug'ni jonlanib chiqayotgan miqdori 19 gram qilib belgilab berilishini yana quyidagi ifoda orqali yana asoslab ko'rsatib beramiz. Bugungi kunda olimlar tomonidan zot va drogel 8%, 97-98% tashkil etadi. Bu esa o'sha jonlanib chiqayotgan urug'lardan foiz miqdorda oladigan bo'lsak, miqdor jihatdan avvalgi, ya'ni 50 yilgacha 70% egallagan bo'lsa, bugungi kunga kelib 75-76% egallaydi. Bu nimani beradi? Xuddi shu yuqoridagi ifoda orqali hisoblaydigan bo'lsak, 29 gramda demak 76%ini qurt tashkil etadigan bo'lsa, demak xulosadan ko'rinib turibdiki, masalani javobidan 22.4 gram ipak qurti jonlanib chiqdi. Demak, bugungi kunda 19 gram emas, 22 gramdan oshiqroq ipak qurti jonlanib chiqdi. Savol tug'iladi talabalarimiz o'zidan, nimaga bugungi kunda hali yana hanuzgacha 19 gram qilib belgilangan ipak qurtidan, ya'ni urug'dan qurtni jonlanib chiqib qutidan. Buni belgilab berishning asosiy sababi fermer xo'jaliklarimizda ipak va xo'jaliklarga qo'shimcha rag'batni beradi. Va bugungi kunda standart belgilab berilgan, hali hanuz 22 gram qurt jonlanib chiqsa ham 19 gram qurt hisobida tarqatiladi ipak qurtlari. Endi hurmatli talabalar, keyingi jarayonni esingizdan chiqarmasangiz kerak. Inkubatoriyaga urug'lar jonlantirilgandan so'ng albatta fermer xo'jaliklarini qurt boquvchi zenerlar tomonidan shu kunning o'zida olib ketilishi kerak aslida. Demak, biz bungacha aytib o'tishimiz kerakki, tuxumdan qurtlar chiqa boshlagandan keyin ularni 4 soat mobaynida qutichalardan ko'tarib olishimiz kerak bo'ladi va buni biz qat'iy belgilab qo'yishimiz kerak. Mabodo agarda mana shu 4 soat davomida biz jonlangan qurtlarni ko'tarib olmaydigan bo'lsak, qutichalar devorlariga chiqib, o'sha
hali o'sha endigan jonlanib chiqqan hududlarni nobudgarchilikka yuzaga kelib qolishi mumkin. Shu sababli bu qat'iy belgilangan qaror, ya'ni jonlanib chiqqandan so'ng 4 soat mobaynida biz buni ko'tarib olishimiz, qat'iy belgilab berishimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari qurt urug'dan chiqib juda ingichka ipak tolasi ajratadi va hali jonlanmagan qurtlar undan tashqari bir-biriga yopishib o'sha tolaning evaziga hali jonlanmagan qurtlarning tashqari tuxumlardan bir-biriga yopishgan holatda bo'ladi. Buni amalga, ya'ni bir-biridan ajratish orasida farqni amalga oshirish uchun. Endi ta'kidlab o'tishimiz kerak, syomniklar ikki xil bo'ladi. Ikki xil. Demak, birinchi syomnik bu doimiy. Ya'ni o'shaning uchun oxirgacha jonlanish mumkin qadar shu qutcha o'zida turganligi uchun bu biz bu syomnikni doimiy syomnik deb ataladi. Vaqtinchalik syomnik esa har kunlik jonlangan qurtlarni vaqti-vaqti bilan ko'tarib turganligimiz uchun bu syomnikni biz vaqtinchalik syomnik deb ataladik. Demak, doimiy syomnik qanday bo'ladi degan savol tug'iladi. Doimiy syomnik mana tasvirdan ko'rinib turibdiki, tyul matodan tayyorlangan bo'ladi va buni o'sha qutchaning o'lchamlariga qarab belgilangan holatda kesib olinadi. Ehtimol inkubatoriyalarda bir qutilik urug' jonlantirilayotgan bo'lishi mumkin, qutcha tayyorlangan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa 2 qutilik protein qutchada urug'lar jonlantirilayotgan bo'lishi mumkin. Ishlab chiqarishda biz hammamizga ma'lumki, asosan 2 quti urug' bitta protein qutchaga joylashtirilib, keyin jonlantirishga kirishiladi. Ya'ni katta-katta inkubatorlarda bu jarayon amalga oshiriladi. Demak, vaqtinchalik syomnik esa qog'ozdan tayyorlangan bo'ladi. Demak, ikkala syomnikni ham o'lchamlarga to'g'ri bersak, o'sha syomnikidagi o'sha teshikchalarning o'lchami 2-4 mm'ni tashkil etishi kerak. Ya'ni o'sha 2-4 mm'dan ipak qutlari o'sha bemalol o'ta olishi uchun mana shu 1 mm'da tashkil qilinishi kerak bo'ladi. Endi bir narsani eslab qolishingiz kerak. Doimiy syomlik qachon qo'yiladi? Inkubatoriyadagi o'sha urug'larni ustiga qachon qo'yiladi qutchalarga degan savol tug'iladi. E'tibor bering, xabarchi qurtlar chiqishdan oldin, ya'ni kechqurun yoki tunda. Ya'ni urug' to'kilgan qutchalarga vaqtinchalik syomnik qo'yiladi deb nima qilyapmiz? Demak, doimiy syomnik ma'lumki, bu o'sha qachon qo'yilishligi qutchaning ustiga qo'yilgandagi xabarchi qurtlar chiqqunga qadar o'sha joyda saqlanib turadi va uni massasini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Hozir keyingi tasvirlarimizda buni ko'rasiz. Demak, vaqtinchalik syomlik esa mana ko'rib turibmizki, qachon qo'yilishligi belgilab berilgan. Endi xabarchi qurtlar chiqqandan so'ng, xabarchi qurt degani biz izoh berib o'tishimiz kerak. O'zi odatda etap qurt urug'lari 3 kun massaviy jonlanadi, ya'ni massaviy jonlanish degani ko'plab miqdorda jonlanadi. Ya'ni 1-chi kun 0.5% o'rtacha. Bu olimlar tomonidan o'sha belgilangan o'rtacha miqdor. Agarda 1-chi kun xabarchi qurtlarni oladigan bo'lsak, jami etap qurtlarning 0.5%ni tashkil etadi. 2-chi kun yalpi chiqish, ya'ni buni biz 1-chi kun o'sha jonlangan qurtlar tuxum oqargandan so'ng vaqtinchalik syomnik qo'yiladi. Vaqtinchalik syomnik bilan dastlab xabarchi qurtlar ko'tarib olinadi va bular imkon qadar ko'zdan yo'qotiladi yoki bo'lmasa yoqib yuboriladi. Buning sababi chunki muddatidan, ya'ni darak beruvchi, xabar beruvchi qurtlar hayotchanlik jihatidan va boshqa ko'rsatkichlar jihatidan kasallikka chalinuvchan bo'lganligi uchun, kasallikni tarqatuvchi sifatida bo'lganligi uchun bunday ipak qurtlarni biz tashlab yuboramiz. Ya'ni bu yuqorida aytib o'tganimdek 0.5% tashkil etadi. Bir o'sha 1% ham emas. Keyingi kunlarda jonlanib chiqqan qurtlarni ko'tarib olish uchun yana qaytadan vaqtinchalik syomnik qo'yishimiz kerak bo'ladi va buni asta-sekinlik bilan tunning 2:30 yoki sahar qo'yadigan bo'lsak, qiyg'os jonlanib chiqishi odatda bilamizki, ipak qurtlarida urug'ni jonlanib chiqishi tong sahar soat 4dan tunning 2:30, ya'ni kunning 2:30gacha davom etishi mumkin. Ya'ni bizda odatda pillakonlar yaxshi bo'ladi, choshgohgacha ipak qurtlari massaga jonlanadi. Shuning uchun tushlikda biz jonlangan qurtlarni ko'tarib olib boshlaymiz. Ana endi ko'tarib olingan qurtlarni biz vaqtincha boqadigan xonaga o'tkazishdan oldin biz bir jarayonni amalga oshirishimiz kerak. Bu yerda kontrol yoki nazorat tortish jarayonini o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Nazorat tortishdan maqsad nima? Hurmatli talabalar, mana shu jarayonga e'tibor berishingizni alohida e'tibor qaratardim. Chunki mavsumning boshlanishi aynan mana shu nazorat tortish bilan boshlanadi. Nazorat tortish bu nima? Nazorat tortish
kullik jonlangan qurtlarning miqdorini, ya'ni quti sonini bo'yicha miqdorini aniqlashimiz uchun zarur bo'ladi. Bilamizki, har bir fermo xo'jaliklari o'zining oziqa bazasini, yer maydoniga qarab, oziqa bazasini miqdoriga qarab quti sonini yil boshida kontraktatsiya, ya'ni ichki kontraktatsiya shartnomasida belgilab qo'yilgan bo'ladi. Misol uchun, qaysidir fermo xo'jaligi 2 quti, yana ikkinchisi 3 quti, qaysidir kattaroq fermo xo'jaliklari bo'ladigan bo'lsa 5 qutigacha ikkita qurtni boqib shartnomaviy rejani bajarish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu qat'iy nazorat qilish har bir tillakordan o'ta katta mas'uliyat talab etadi. Hurmatli davlat, kelajakda mana shu jarayonga alohida e'tibor berishingizni so'radim. Har bitta inkubatoriyada protein qutichalar tayyorlanadi. Ya'ni ishlab chiqarishda yuqorida aytib o'tdim, 58 gram, ya'ni bir quti quti urug' 29 gram bo'ladigan bo'lsa, ikki qutisi bu 58 gram. 58 gramlik biz qutucha tayyorlashimiz kerak bo'ladi oldin. Demak, 58 gramlik qutichani tayyorlab qo'yamiz. 100 qutichani jonlantirilmoqchi bo'lsa, demak 50 qutichani tayyorlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, 100 qutini har biriga 2 qutichani jonlantiradigan bo'lsa, 50 qutichani bo'ladi. Endi ana shu qutichaning massasi birinchida belgilab berilgan, biz o'rtacha massani sizga e'tiboringizga havola etamiz. Urug' jonlantiradigan, ya'ni qutichaning massasi 30 gram bo'lsin. Misol uchun uni ichiga, ya'ni unga to'kiladigan, yani qutichani ichiga to'kiladigan urug'ning massasi, mana yuqorida aytib o'tdim, yo u bir quti bo'lishi mumkin yoki 2 quti, 58 gram bo'lishi mumkin. 58 gram qilib belgilab oladigan bo'lsak, uchinchisi esa bu doimiy syomlik dedik, demak vaqtinchalik syomlik nazorat massasiga kirmaydi, chunki nazorat massa vaqti-vaqti bilan ko'tarib turilganligi uchun. Demak, doimiy syomlikning massasi unchalik yuqori bo'lmaydi, bu 5 gramni tashkil etadigan bo'lsa o'rtacha. Demak, umumiy massa nazorat massa hisoblanadi. Ya'ni bu massa 93 gramlik massa deb qabul qilinadi. Hurmatli talabalar, mana shu jarayon agarda o'tgan darslarimizda aytib o'tdik sizga, bitta inkubatoriyada 50 qutidan 100 qutigacha urug' jonlantiriladi. Jonlantiriladi. Demak, 50 qutidan 100 qutigacha bugungi kunda, misol uchun 100 qutida 100 quti jonlantirilgacha inkubatoriya qaydnomasiga qayd etishimiz kerak bo'ladi. Ana shundagina biz qurt tarqatish jarayonini to'g'ri tashkil qilishimiz mumkin. Hurmatli talabalar, vaqtimizdan unumli foydalanish maqsadida men to'g'ridan-to'g'ri ikkinchi rejaga o'tmoqchiman. Bu joyda inkubatoriyaning asosiy qilinadigan ishi bu qurtlarni yuqorida aytib o'tganimdek to'g'ri tarqatish. Fermo xo'jaliklariga qancha miqdorda qurt tarqatishni oldindan belgilab berish albatta inkubatorlardan, joylardagi mutaxassislardan alohida mas'uliyat talab etiladigan vazifa. Agarda mana shu jarayonda qandaydir anglashilmovchilik bo'ladigan bo'lsa, bu oxir-oqibat juda ham katta yomon oqibatlarga olib keladi. Inkubatoriya qaydnomasini sizga misol keltirib o'tyapmiz. Hurmatli talabalar, yuqorida birinchi slaydimizda mana 93 grammni kontrol massa deb ko'rsatgan edik. Mana bu jarayonda ham aynan birinchi raqamli qutichani biz 93 gram deb oldik. 93 gram deb olgan bo'lsak, inkubatoriya qaydnomasida demak nazorat massa birdan to e'tibor bergan bo'lishingiz mumkin. Birinchi kun jonlangan qurtlarni ko'tarib olingan kundagi keyingi massa. Endi bu joyda biz xabarchi qurtlarni ko'rsatib o'tmadik, chunki yuqorida aytib o'tdim, xabarchi qurtlar demak ko'tarib olib tashlayib yuborildi. Demak, misol uchun ikkinchi marotaba, ya'ni jonlangan qurtlarni ko'tarib olganingizdan keyin bu massa 68 gramni tashkil etgan bo'lsa, mana bu joyda qizil harflar bilan belgilab qo'ydik. Bu, ya'ni birinchi kun jonlangan vaqtinchalik suvdan ko'tarib olgan massasi bu 25 gram bo'ladi. Endi bu jarayon yuqorida aytib o'tganimdek 3 kun davom etadi. Ertasi kuni yana sahar soat 4 dan choshgohdagi soat 11, 12 ga qadar ipakotlar yana jonlanishni boshlaydi. Bu vaqtda yana biz tushlikda yana ko'tarib olish jarayonini boshlaymiz. Ko'tarib olgan paytimizda yana o'sha massasini yana qaytadan qurtlarni ko'tarib olganimizdan keyin keyingi massani tortgan paytimizda bu 54 grammni tashkil etyapti. Demak, 68 dan 54 ni ayiradigan bo'lsak, ikkinchi kun jonlangan qurtlarning massasi ma'lum bo'ladi va buni ham xuddi shunday 50 ta qutichada biz vaqtinchalik ko'tarib olish yo'li bilan barcha qutichalardagi kun hisoblanadi. 3-chi kunda avvalgi massa 54 gram edi, 54 gram edi va jonlangan qurtlarni ko'tarib olganimizdan keyin bu massa 49 gramga aylandi.
Natijada 54'dan 49 ayrılgan bo'lsak, shu kuni jonlari, ya'ni 3-chi kuni jonlari chiqqan qurtlarning massasi sizga 3 gram va hokazo qolgan massalarni yozganingizdan keyin ertaga fermer xo'jaliklariga tarqat etgan paytda aynan 1-chi raqamli qutichani massa ko'rsatishlarga bizga va boshqa ma'lumotlar uchun ham kerak bo'ladi. Shuning uchun ham inkubator qaydnomasiga barcha ma'lumotlar qayd etilib, borilishi talab etiladi. Ana endi qurt tarqatish jarayoni qanday bo'ladi degan jarayon e'tiboringizni havola etmoqchiman. Hurmatli talabalar, qurt tarqatish biz fermer xo'jaliklarining qurt boqib zimmadorlariga tarqatib berishimiz kerak bo'ladi. Demak, buning uchun albatta inkubatoriya qaydnomasiga nazorat olinadi. Lekin bu yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tishim kerak. Bu narsa esimizdan chiqmasligi kerak. Ko'tarib olingan qurtlar inkubatoriyani vaqtincha boqadigan xonasiga jo'natiladi. O'tgan darsimizda ham aytib o'tgandik va u joyda vaqt berib boqiladi. Endi lekin uni dastlabki chiqqan massasi qutichasida belgilab berib yozib qo'yilgan. Va u jarayon demak inkubatoriya qaydnomasida muhrlangan. Shuning uchun vaqt berilgandan keyin uni massasi o'zgarib borishi bizga ahamiyatli emas. Shuni biz 19 gram deb oladigan bo'lsak, ikki qutisi bilamizki 38 gram tashkil etadi. Demak, ikki qutiga shartnoma qilingan bo'lsa, fermer xo'jaligiga 38 gram ipak qurtini berishimiz kerak bo'ladi. Bu narsani alohida aytib o'tish kerak. Aynan 2 qutiga 38 27 30gacha bormaydi. Demak, 26gacha bo'lishi mumkin 1-chi kun massiv jonlanish ko'rsatkichlari. Bu yo'g'i 15dan toki o'sha 29 30 gramgacha 1-chi kun massiv jonlanish mumkin. Lekin o'rtacha ko'rsatkich yuqorida aytib o'tdim 48 foizni tashkil etadi. Endi shunday jonlangan ipak qurtlari bir-biriga qo'shib tarqatilmaydi. Afsuski, ko'pchilik o'sha fermer xo'jaliklariga kuzatuvga borgan paytimizda mana shu ikkala kundagi ipak qurtlari aralash tarqatilayotgan jarayonlarni ko'rishimiz mumkin. Bu nimani beradi? Bu oxirida, demak, ipak qurtlarini birinchi kun jonlandimi, u bir kun oldin. Agar ikkinchi kunga aralashtirib yuboradigan bo'lsangiz, bu jarayonda ipak qurtlarida nomtanosiblik kelib chiqadi, ya'ni oldinlab ketadi. Ipak qurtlari, ya'ni katta kichik bo'lib, qurt boqish jarayonini keskin buzilishiga sababchi bo'ladi. Hurmatli talabalar, xuddi shu yusunda sizga ta'kidlab o'tmoqchimanki, ikki qutiga mo'ljallangan bo'lsa, qutichalarni shunday bir-biriga birlashtiringki, u 38 gram chiqsin. Misol uchun, 20 gram bo'lsa, ikkinchisi 18 gram bo'lsa. 20 bilan 18 gram bir-biriga birlashtirsangiz, bu 38 gram bo'ladi. Misol uchun, ikkinchi raqamli qutichi 20 gram, 7-chi raqamli qutichi 18 gram bo'ladigan bo'lsa, 2 bilan 7 ni birlashtirib, fermer xo'jaliklariga tarqatib berishingiz kerak bo'ladi. Yana ta'kidlab aytaman, faqat birinchi kunda jonlanganlar biriktirilishi kerak bo'ladi. Endi ikkinchi kuni jonlangan qurtlarda bu tushundik. Qancha, misol uchun 3 qutiga, 5 qutiga mo'ljallangan bo'ladigan bo'lsa, 2 quti, misol uchun 38 gram bo'ladigan bo'lsa, 38 gramni plus minus bir qoidasiga amal qilishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun, fermer xo'jaligi 2 qutiga shartnoma qilingan, lekin har qancha biriktirsangiz ham jonlangan qurtlarni qaysi kunda biriktirsangiz 38 gram chiqmayapti. Shunda siz yo 37 grammi yoki 39 gram yoki undan yuqori yoki pastroq. Shunda izohga yozib qo'yasizki, minus 30, ya'ni shunday bo'ladi, ertaga undan hosildorlik talab qilinayotgan paytda o'sha yo ko'piga yoki 1 gram kamiga yoki 2 gram kamiga siz hisob-kitob qilib, undan shartnomani beringan talab qilishingiz kerak bo'ladi. Va bu inkubatoriya qaydnomasida tuman bosh pullaxonasini agronomlarida aniq belgilab berilgan bo'ladi. Hurmatli talabalar, ipak qurtini umuman o'sha tarqatish jarayonida yana bir narsaga alohida e'tibor berish kerak. Alohida mana shu inkubatoriya qaydnomasini to'g'ri tashkil etish, yuqorida aytib o'tganda dezinfeksiyalash jarayonlari va hokazolarni hammasini to'g'ri tashkil qilinadigan bo'lsa, biz mana shu boshlang'ich paytdan to'g'ri agar biz yo'lga qo'yadigan bo'lsak, jarayon shunday bo'ladiki, tillardan olinayotgan hosildorlikning dastlabki negizi biz pillakorlar, o'sha olimlar, ulug'vor pillakorlar doim aytadiki, inkubatoriyadan boshlaymiz. Inkubatoriyada agar biz boshlang'ich jarayonni xuddi mana shunday tarzda to'g'ri tashkil qiladigan bo'lsak, keyingi jarayonlar to'g'ri keladi. Misol uchun, ikki qutiga albatta to'liq ikki quti beriladi, ko'rsatmaydigan mo'l va sifatli hosil olish imkoniyati tug'iladi. Umumiy bugungi mavzularimiz bo'yicha savol bo'ladigan bo'lsa, bemalol Toshkent davlat agrar universitetini ijtimoiy tarmoqlaridagi veb sahifalar orqali jo'natishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, hurmatli talabalar, o'zingizni ehtiyot qiling.